Xullas, ayollarimiz iş izlab yurgan ayollarga bular viza qilib beraman, cho'ntagimdan, samolyotingni pulini cho'ntagimdan beraman. Bu yoqqa kelganingdan keyin ishlab berasan. Bu yoqqa kelganingdan keyin qariyalarga qaraysan, uy xizmatchisi bo'lasan yoki bola qarovchi bo'lasan deb. Shunaqa yolg'onlar bilan ularni ishontirib olib ketishadi va u ayollar qaytib kela olmaydi. O'sha yerda o'ldirib yuborilganlar bor, tiriklar yo'q yuborilganlar bor. O'zini xohishi bilan ketayotgan fohishalar ham bor. Lekin bu o'zi xohishi bilan ketayotgan fohishalarni sotish davlatning ishi bo'lganda, davlat xodimi bu narsaga aralashsa, jazolanish kerak. Qaysi davlat o'zini qizlarini olib chiqib sotyapti, xo'p? Fohishasini fohisha bo'lsin. Qaysi davlat fohishasini olib chiqib chetga sotyapti? Qayerda bor shunaqa davlat ko'rganmisizlar? Bizda bor, qarang. Bizda bor. Men to'g'risi uyalib ketaman. Mana shularni qiladigan ishidan. Madaniyat vaziri Og'abek Sobirov chetdan odam kelsa, qizlarimizni chiroyli qilib, yasantirib, ikki bukiltirib mehmonni oldiga olib chiqasiz. Aeroportdan kutishga qizini, ayollarini qaysidir davlatni prezidenti kelsa oyog'ini tagiga tashab beradi. Ha? Qaysi biringni uyinga erkak kishi mehmon bo'lib kelsa xotiningni olib chiqasan. Hech kim olib chiqmaydi, lekin bizni qizlarimizni madaniyat vaziri Mirziyoyev deganlar keladigan erkak mehmonlarga chiroyli qilib ko'rsatib olib chiqadi. Mana xotinlarimiz bor, mana qizlarimiz bor deb olib chiqadi. Ko'rdinglarmi Amerikaga bironta prezident tashrif buyurganda qizlarini yasantirib olib chiqqanini? Ikki bukiltirib qo'yganini. Ko'rdinglarmi Putin shunaqa qilganini? Bizniki qiladi. Bizni O'zbekistondagilar qiladi. Olib chiqsin, o'zini qizini olib chiqsin. Og'abek Sobirov o'zini qizini olib chiqsin. O'shalarga ko'z-ko'z qilib, o'shalarni kutib olishga o'zini qizini olib chiqsin. Ozodbek Nazarbekov ham o'zini qizini olib chiqsin. Mirziyoyevga kerak bo'lsa, Saida chiqilsin. Saida Mirziyoyevani, Shahnoza Mirziyoyevani olib chiqsin, xotinini olib chiqsin. O'shalar chiqib kutib olsin. Chetdan keladigan mehmonlar oldiga. Bizning qizlarimiz olib chiqmaylar. Chetga fohisha sotadigan bo'lsa, o'zlarini qizlarini olib chiqib sotishsin, DXXchilar. Mana Buxorolik Sharofiddinmi? Esimdan chiqdi mana. Shahobiddin. Buxorolik Shahobiddin degan MXX xodimi hozir DXXda ishlayapti ekan o'sha. Ikkinchi xotini bo'lgan Nargizani Hindistonlikka. Hozir Mamaroza bo'lib yuribdi, o'sha paytda fohishalik qilgan. Hozir o'sha Nargiza Abdullayeva degan Mamaroza bo'lib ketgan Hindistonda. O'shani MXX chiqib olib sotib kelgan, o'zim xotinini sotib kelgan.